yo'l harakati qoidalarining 3 bobi 13 bandiga ko'ra yo'l transport hodisasi sodir bo'lganda unga daxldor haydovchilar quyidagilarni bajarishlari shart transport vositasini darhol to'xtatishi zudlik bilan avariya yorug'lik ishorasini yoqish agar u ishlamasa avariya sababli to'xtash belgisini darhol o'rnatishi lozim shuningdek yo'l transport hodisasi sodir bo'lganda unga daxldor haydovchilar transport vositasini va hodisaga daxldor buyumlarni joydan qo'zg'atmasligi tan jarohati olganlarga birinchi tibbiy yordam ko'rsatish choralarini ko'rishi tez tibbiy yordam va favqulodda qutqaruv xizmatlarini chaqirishi hodisa ro'y bergan joyni aylanib o'tishni tashkil qilishning barcha choralarini ko'rishi so'ngra qatnov qismini bo'shatishi hodisa haqida ichki ishlar organlariga xabar berishi va ichki ishlar organlari xodimlarining kelishini kutishi belgilangan o'zbekiston respublikasining ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining bir yuz o'ttiz yettinchi moddasiga ko'ra yo'l transport hodisasi qatnashchilarining belgilangan qoidalarini buzgan holda hodisa yuz bergan joydan ketib qolishi bazaviy hisoblash miqdorining o'n besh barovari miqdorida jarima solishga sabab bo'ladi yo'l transport hodisasi qatnashchilarining belgilangan qoidalarni buzgan holda hodisa yuz bergan joydan ketib qolishi agar ushbu yo'l transport hodisasi jabrlanuvchiga yengil tan jarohati yoki ancha miqdorda moddiy zarar yetkazilishiga olib kelgan bo'lsa bazaviy hisoblash miqdorining 30 baravari miqdorida jarima solishga yoki transport vositalarini boshqarish huquqidan 1 yil muddatga mahrum etishga yoki 15 sutkagacha muddatga ma'muriy qamoqqa olishga sabab bo'ladi yo'l hamisha tasodiflarga to'la bo'lgan yo'llarimizda xavf xatar hamisha mavjud undan aslanish esa avvalo o'z qo'limizda ekanligini unutmaylik